Sha'ban oyini o'rtasida bir kecha bu. Mana shu kechada Alloh taolo jamiki bandalariga nazar qilib, hammalarini Xudo kechiradi. Bu qaysi kecha? Baroat kechasi. Xo'p, illo bundan mushrik va husumatchi, ya'ni birov bilan arazlashib, birov bilan urushib yuradigan odam bu baroat kechasini fazlidan benasib qoladi. Hadisda kelyaptiki, Alloh taolo bandalariga nazar qilib, bu baroat kechasida jamiki bandalarni Xudo kechiradi, lekin mushrik va husumatchini Xudo kechirmaydi. Shunaqa ulug' kecha. Xudo xolasa, shu kechani qo'ldan chiqarib olmaylik azizlar. Nima qilish kerak bu kechada desa, qo'lingizdan kelgancha nafil o'qing, ibodat qiling, Allohga zikr ayting, Qur'on tilovat qiling. Shu kechani Allohga ibodat bilan, tazarru bilan o'tkazsak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Xudo xolasa, mana shu e'lonni ham bir aytib qo'ydikki, g'ofil qolmaylik, bee'tibor qolmaylik. Alloh hammamizga ikki dunyo saodatini ato etsin. Allohu akbar. Rahmat. Likey